Bolla Kill'den. Bu ne mekanı hayran bozulama? Hullas bu Miguel kompaniyası Daimler Mercedes Benz o'zi mana 5:40 ni любой Mercedes Benz ga tushadi yuborgan. Undan tashqari Porsche kompaniyasi tasdiqlagan, Volkswagen kompaniyasi tasdiqlagan. BMW Mini Cooper zavodi 2 ta motor bitdi. Boshqalarni o'zi tasdiqlab, o'zi imzo chekib yubordi. Bu orasida prinsiplari aynan bu Miguel moyini tayyor holati va u nima mahsulotlardan tayyorlanishi. Dopski xullas любой Mercedes ga tushadi. Agar sizlarni ham G-klassingizlar bo'lsa, bemalol Miguel moylaridan yoki umuman o'zingizlar moy almashtiradigan joydan Miguel qo'ysangiz bo'ladi.